Ventilyator shu hamma moshinaga kelgan, hamma. Mana bunaqa ventilyator bo'ladi. Katta, kichkina, o'rtachasi, hammasi bor. Akkumulyatorlar. Jamshid aka, nima bo'ldi? Akkumulyatoringizni almashtirib berdingmi, aka? Siz rosa ovora qildi, aka. Uzr ming bor, lekin siz ham bizani rosa ovora qildingiz. Bitta rosa tovarlarimiz kelgan. Ana, tuning karyera. Nomerlarni ko'ryapsizlarmi? Ideal qilinganmi? Не каждому, hammaga ham bunaqa nomer bo'ldi. O'zimizda tikiladi. Mana bu tikilib, noldan tikilishi, noldan ichi tikilish, kesilish, peshilish. O't uyda o'zimiz qilamiz uni, o'zimiz tikamiz. Kimdirlar запчасть ini sot deydi. So'kardimu, u запчасть sotish bu ish emasda, bu просто bu uxlash bilan bir xil narsa, qiyin narsa emas. U biza ishlab chiqaramiz, mashinani yig'amiz, chochamiz, tikamiz, полный mana shu nima qanday bo'lsa, shundoq qilib bera olamiz. Bular shunaqa gaplar. Kelgan chang щётка lar сезонный.